gap qiziq chiqdi. Bu davlatlar hukumatlari Xitoydagi uyg'urlar va boshqa musulmon ochliklari taqdiridan o'z xavotirlarini izhor etishsa, ularga boshpana berishsa qo'rqishlari uchun asos yo'q. Xitoy Markaziy Osiyoga ulardan kam qaram emas. Bu Xitoy uchun strategik ahamiyatga ega ulkan bir belbog', bir yo'l loyihasi bilan bog'liq. Chunki shu loyiha doirasidagi 3 ta quruqlik yo'lagidan 2-tasi aynan Markaziy Osiyo orqali o'tadi. Bu 2 quruqlik yo'lagidan bittasi Xitoydan Qozog'iston orqali Rossiyaga yo'nalgan. Boshqasi esa Xitoyni O'zbekiston, Iron orqali Turkiya bilan bog'laydi. Shunday ekan, bu davlatlar hukumatlari Xitoydagi uyg'urlar va boshqa musulmon ochliklari taqdiridan o'z xavotirlarini izhor etishsa, ularga boshpana berishsa qo'rqishlari uchun asos yo'q. Ya'ni Xitoy o'zining shaxsiy manfaatlarini o'ylab, ularga qarshi qandaydir chora ko'rmaydi. Rasmiy Pekin tomonidan qanaqadir diplomatik e'tirozlar, noroziliklar bo'lishi mumkin, ammo qandaydir sanksiyalar, jazo choralarigacha bormaydi. Buni esa Markaziy Osiyo davlatlari osongina hazm qilishlari mumkin. Buning aksi o'laroq ulkan loyihasi ijrosini tahdid ostiga qo'yishi va obro'si haqidagi istixolasi Xitoyni musulmon ochliklarga nisbatan mavqeini yumshatishga majbur qilishi mumkin.